Beshinchi bob. Biznes model va moliya asoslari. Startapning muvaffaqiyati nafaqat yaxshi g'oya yoki jamoaga, balki uni moliyaviy jihatdan barqaror qiladigan biznes modelga ham bog'liq. To'g'ri biznes model va moliyaviy rejalashtirish startapingizni uzoq muddatli o'sishini ta'minlaydi. Bu bobda biz biznes model turlari, daromad oqimlari, moliyaviy asoslar, o'z mablag'lari bilan boshlash va umumiy xatolarni ko'rib chiqamiz. Biznes model turlari. Biznes model bu startapingiz qanday qilib daromad keltirishini aniqlovchi tuzilma. Hozir biz siz bilan eng keng tarqalgan biznes model turlarini gaplashamiz. Freemium mahsulotning asosiy versiyasi bepul, lekin qo'shimcha funksiyalar pullik. Misol uchun Spotify bepulga musiqa tinglashni taklif qiladi, lekin reklama va cheklovlarsiz tajriba uchun obuna bo'lishingiz kerak. Bu model foydalanuvchilarni jalb qilish va keyin pullik xizmatga o'tkazish uchun juda ham samarali. Obuna subscriptions mijozlar doimiy ravishda oylik, kvartallik yoki yillik to'lovni amalga oshiradi. Misol uchun Netflixni olishimiz mumkin. Bu model barqaror daromad oqimini ta'minlab beradi. Tranzaksiya asosidagi model. Har bir xizmat yoki mahsulot sotuvi uchun to'lov olinadi. Misol uchun Amazon shunday ishlaydi. Marketplace modeli. Platforma xizmat ko'rsatuvchilar va mijozlarni bog'laydi. Har bir tranzaksiyadan komissiya oladi. Daromad oqimlari. Monetizatsiya strategiyasi. Daromad oqimlari bu startapingiz pul ishlash usullari. Hozir biz siz bilan strategiyalarni ko'rib chiqamiz. To'g'ridan to'g'ri sotuvlar. Mahsulot yoki xizmatni to'g'ridan to'g'ri sotish. Misol uchun O'zbekistonda mahalliy ovqat yetkazib berish platformasi har bir buyurtmadan $1 komissiya olishi mumkin. Obuna to'lovlari. Doimiy daromad uchun oylik, yillik to'lovlar. Misol uchun Zoom video konferensiyalar uchun obuna to'lovlarini joriy qildi. Reklama. Platformangizda uchinchi taraf reklamalarini joylashtirishingiz mumkin, xuddi YouTube kabi. Affiliate marketing. Boshqa kompaniyalarning mahsulotlarini reklama qilib, komissiya olish. Misol uchun blog yoki platformada mahsulot havolalarini joylashtirasiz, sotuv bo'lsa, ulushingizni olasiz. Litsenziyalash. Texnologiyangiz yoki intellektual mulkingizni boshqalarga sotish degani. Misol uchun sun'iy intellekt algoritmlarini litsenziyalash yoki Windowsni rasmiysini sotib olish. Excel modelini ko'rib chiqamiz. Hisoblash misoli. Agar siz ovqat yetkazib berish platformasini ochsangiz, bir buyurtma uchun misol $1 komissiya olasiz. Kunlik buyurtmalar soni 100 ga teng. Oylik daromadingiz 100 ni 1 ga ko'paytiramiz hamda 30 ga ko'paytiramiz va $3000 degan qiymatni olamiz. Yillik daromad esa $36000 ga teng bo'ladi. Buni Excel'da hisoblang. Buyurtmalar soni, komissiya, oylik daromad ustunlari bilan jadval tuzing. Moliya asoslari. Budjet, cash flow va P&L. Moliyaviy boshqaruv startapni uzoq muddatli barqarorligini ta'minlaydi. Quyida asosiy tushunchalarni o'rganamiz. Budjet. Startapingiz xarajatini aniqlang. Jamoa maoshlari, marketing, texnologiya, ofis va boshqalar. Misol uchun O'zbekistonda kichik startap uchun oylik budjet o'rtacha $1750 ga teng. Jamoa misol uchun 3 kishi bo'lsa $1500. Marketing xarajatlariga borana $200. No-code vositalar uchun $50. Cash flow. Naqd pul oqimi. Kiruvchi va chiquvchi pul oqimlarini kuzating. Masalan, agar siz $3000 daromad keltirsangiz, lekin xarajatingiz $4000 bo'lsa, bu salbiy cash flow hisoblanadi. P&L. Foyda va zarar. Profit and loss jadvallari daromad, xarajatlar va sof foydani ko'rsatadi. Daromadingiz misol uchun $3000. Xarajatingiz 1750. Sof foyda $1250 ga teng. Bootstrapping. O'z mablag'lari bilan boshlash. Bootstrapping bu venture kapital yoki investorlarsiz o'z mablag'laringiz bilan startapni boshlash. Bu usul ko'proq nazorat beradi, lekin resurslarni tejamkor ishlatishni talab qiladi. Afzalliklari mustaqillik, qarzsiz ishlash, tez qaror qabul qilish. Kamchiliklari cheklangan resurslar va sekinroq o'sish bo'lishi mumkin. Bootstrapping strategiyalari.
Minimal xarajatlar, no-code vositalari, Bubble yoki Webflow yoki bo'lmasam bepul resurslardan foydalanishingiz mumkin. Dastlabki mijozlar: mahsulotingizni kichik guruhlarga sotib ko'ring va daromadni rivojlanishga sarflang. Frilanserlar: to'liq vaqtli xodimlar o'rniga Upworkda vaqtinchalik mutaxassislarni arzonroqqa yollashingiz mumkin. Umumiy xatolar: daromadsiz o'sishga e'tibor berish. Ko'p startaplar foydalanuvchi sonini ko'paytirishga urinadi, lekin monetizatsiyani unutadi. Ortiqcha xarajatlar: jamoaga keraksiz xodimlar yollash yoki qimmatbaho ofis ijarasi. Moliyaviy rejadan yiroqlashish: budjetni doimiy kuzatmaslik kassa yetishmovchiligiga olib keladi. Yechim sifatida har hafta moliyaviy holatlarni ko'rib chiqing va daromad oqimlarini diversifikatsiya qiling. To'g'ri biznes model va moliyaviy rejalashtirish startapingizni barqaror qiladi. Freemium, obuna yoki marketplace kabi modellar sizni bozoringizga mos kelishi mumkin. Budjet, cash flow va P&L jadvallari orqali moliyaviy nazoratni ta'minlang.